Demek bid'atın ikinci kısmı ular aytadılar ki haram bid'at. Haram. Günah. Bu nima desa Havaric degen mazhab payda oldu, akidada buzgunçilikke yol koydu. Murci'a degen nima mazhab payda oldu, akidada musulmanlarını ammasını, itikadını zid nesillerini aytdi. Kadariyeler, cahmiyeler, bunlar hammasi bid'at, muharram. Buna qanasa bo'lmasligi kerak. Rasul Akram aleyhissalatu vesselam davrlarida yo'q edi, hozir ham yo'q bo'lish kerak, chunki musulmonlarni zalolatga ketkizyapti bular, deyiladi. Ana undan keyin mandub bid'at, mustahab bid'at bor ekan. Bular nima desa, bularni bitta misoli madrasalarni tashkil qilish. Avval madrasa degan narsa bo'lmagan. Rasulullohning vaqtlarida masjiddan boshqa hech narsa bo'lmagan. Endi bolalar ko'paydi, dars o'qish kerak bo'ldi. Madrasani masjiddan ajratmasa qolag'ovur bo'lib ketdi. O'ziga yarasha sharoitlar kerak bo'ldi. Demak, islom ummati madrasani qurdi, tartibga soldi, ilm manbasiga aylantirdi. Bu ham bid'at. Rasul akram alayhisolatu vasallam davrlarida yo'q edi. Lekin endi paydo bo'ldi. Lekin bid'at bo'lganda yaxshi bid'at. İlimga, ma'rifatga, islom ummatini taraqqiyotiga xizmat qilyapti. Deyiladi. Makruh bid'at bor deydi ulamolar to'rtinchisi. Bu nima makruh bid'at? Deyilsa aytiladiki masjidlarni ziynatlashni haddan oshirib yuborish. Odamni aqlini tortadigan. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam vaqtlarida devorni ko'tarib qarini qo'yib turib ustiga xurmon shoxlarini tashab qo'yilgan xolos. Masjid shu bo'lgan. Rasul akram alayhisolatu vasallam namoz o'qib, yomg'ir yoqqan kuni tashqariga chiqsalar, peshonalarida loy turar edi. Sajdani yerga qilardilar. Endi o'sha masjidlarga ziyoda naqsh berib, odamni ham xayolini tortish boshqa narsa bid'at. Ibodatxona uchun mayli, lekin bid'at bo'lganligi makruh, yaxshi emas. Ana shu. Undan keyin demak mustahab bid'atan bor, beshinchisi deyiladi. Bu mana shu kiyinishda, yeb ichishda, odatdagi narsalarda avvalgi bo'lmagan narsalarni qilish. Ovqatni tanlab yaxshi-yaxshisini yeyish, misol uchun kiyimni sal tuzatibroq kiyishga urinish ma'nolari, bu ham bid'at. Lekin bu odatga kerakli bo'lgansa mayli mustahab qilsa mayli deyilgan. Lekin faqr darajasiga, kibr darajasiga, maqtanish darajasiga o'tib ketmaslik kerak deyiladi.